Assalomu alaykum aziz obunachilar, mana temir listli materiallar, bu yerda kraskalar bilan ekan. Hamma gullarni hozir tanishtiramiz. Ha, chiroyli gullar bilan mana darvozaga, hali nima barelga hamma yoqqa tushar ekan mana. Mana barelniki, bu yerda barelni gullari bu. Ha, bular barelni gullari. Bu tepasidan boshlaylar, akasining tepasidan. Mana shu u valishda qora gullari, barelda 60 santimetrlik gullar bular, profilli gullar ham bor, mana kvadratlari bor. 8-ligi, 10-ligi, shunaqa gullar bor. Narxi nechta pul aka, tepasida eng tepadagilar. Narxlar profildagi 130 ming so'mdan. 10-onisi 50 ming so'mdan. Temirda, kvadratlardagi. U 20-ligi bo'ladi, mo 30-ligi bo'ladi. U eng kattalari chashi, u keng. Nariglar u hali kazirovka qilingan, kattalik o'zini serib qo'yganimiz. Uyda oldik, hali darvozani oldiga chiqqan navesler degan. 300 ming so'mlik u. 300 ming so'mlagan turish. 3,5 metr bo'ladi ashi. Ammo kichkina gullar narxlari qanchada endi pastda? Kichkina gullardagi endi bu 60 santimetrliklar narxlardagi bor. Mana bular bularniki 40 ming so'mdan. Bularnisi 60 ming so'm, 1 metrligi bor. Bular 1 metrlik. Ha, mo 1,5 metrligimiz bor. 1,5 metri 250 ming so'mdan. Profilli gullarimiz. 16 kvadrat temirdagi bor, bular 2 metrligi. Bularniki 130 ming so'm. Aşturşide mi? 2 metrelik. 2 metrelik, 130 ming. 2 metrelik. Benim oğlanlar profilliler. Benim aşılar hazır yenge çıkan güller. Bunlar barelik ama pastelik. Barelik. Ama hazır suyurda turganlar barelik. Barelik. Bitti ona tepede aşı kazerolik. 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 Güllerim görüyorum. Bunun narxlar neçə pul ekan? Bunun kichkina narx. Bunlar 30 ming so'mdan bular. Donasi 30 ming. Bu ham profillik mana. Bu ham chiroyli mana shu güller ham mana. Mana shunday qilib teriladi. Har xil hamma bilyaptilar, har xil ekanda qimmat o'lar ekan. Mana mana bu pastga terib qo'yganimiz ham bor, bu ham. Mana endi chiroyli turmasi, ha, mana chiroyli turibdi-kan. Mana qilib barilar odamlarga bunday terib qo'yganmiz, chiroyli ko'rinishiga. Kelib vibr qilib turib tallashadi. Ha, mana. Bondan deydi, mana shuncha metrga terib bering, ko'rsatib bering. Molarchi bonolar temirdan bo'lganlar monolar. Ular 10 ming so'mdan. Ular 10 ming so'mdan, ha, donasi. Barilga chiroyli ekanda bular. Bular uchun bular. Bular. U gulni 10 ming so'mligi ham bor. U qo'lingizdagi 14 ming so'mligi, endi hali rahmlari bo'ladi-da. 10 ming so'mligi bor. Bu yerda bu temirli ekan, monolar profildan ekan. Bu profildan. Ha, bo'lsa. Mana bu pastda ham gullari bor ekan. Bu bariyada mana stoykalar bor. Mana bu yerda 8ga 8, 5ga 5, 6ga 6lar. Stoykalar nechta pul bu? Mana bular 45 ming so'mdan, 5ga 5 lar. Donasi 45 ming so'mdan, 5ga 5 ming so'mdan. Mana hozirchi buni buralgani bular 100 ming so'mdan. Ha, bular 100 ming so'mdan ekan. Bular yangi chiqqan mana shular. Ha, profilni buralgan ekan. Mana 8ga 8 lar bor, 85 ming so'mdan. 85 ming so'mdan. Donasi 6ga 6si bor. Ha, mana. Turbalilari ham bor, 30lik, 32lik. Bir ham bo'ldi, mana qanday joylari ham yo'qda. Ha, bo'ldi. Uni azbest turbalari ham achib ketolmaymi deyapti. Azbest turbalarimiz bor mana 150. Naradan olamiz unda? Naradan olsak bo'ladi. Bo'laradi. Narxinaga? Bu tumbani 200 ming so'mligi bor buni. 200 ming. 3-4 xili bo'ladi-da, 200 ming, 250 ming, 300 ming so'mga qadar bo'ladi. Bo'ldi aka. Kraskalar ham sotiladi, kraskalar. Bu darvozaniki endi valishniki, darvozani hamma kraskasi bor, aytgan kraskalari bor mana. Bo'ldi, telefon nomerini qoldiramiz video davomida. Usumlar necha pul endi bular o'ralganlari? Bular 135 ming so'mdan bitta rulon. Bitta rulon qancha metr oladi endi? 70 metr. 70 metrdan, ha? Bo'ldi. Setkalarchi, mo setkalar. Padushkaga qo'yadi bularni ko'proq. Beton tayiga. Ha, bular. Ha, bo'ldi. Ha, darvozani tayyorlasa, darvozaga ketadigan listlar mana. 62lik, eniga 62ligi bor. Ha, eniga 62, eniga 75ligi bor. Yuqaligida endi, yuqa qaliligi. Ha, eniga, eniga, ha, bu. Yuqa qaliligi hammasiniki bir xil. Bir yuqaligi qancha edi? 09. 09. 09. 1 santimetrga yaqin ekanda. Ha. Agarda darvozani qilamiz deydigan bo'lsa, mana shundan vibr qilib turib, o'zimiz mana yerda tanlasa, tanlab beramiz. O'zingizlar darvoza yasab berasizlar. Xolasi shundan. Xolasi mana bu tekislik. Oddiydi, mana tekislik. Tekislikda ashi 1-3 1. Narxi necha pul endi aka bularni? Listlarda? Hop, bir donasi 130 ming so'm. 130 ming so'mda mana bu. Ha. 75likniki 170 ming so'm. U tepadagilarchi, uni kaltalar tepasiga tashlanadi. 8 razmerlik bo'ladi. Ular 90 ming so'mdan donasi. 90 ming so'm. Mana hozir chiroyli ekan, antiqaroq ekan. Mana hozir necha pul ekan? U ham ashi narxdan oldi. 170 ming so'm. 170 ming so'm, ha? Xitoylik bular. Ha.
Ana körü olar aslan maşırda. Dorozan atlar. Turbalar. Yerda karkazlar aşağıda. Karkaz ham etiketinden atlandı maşırda. Biton kuygarlarda. Karkazda on al. Şey rahbar var aslan. Ha rahbar özler etedi. 30'ga 30'u var haligi. 2800'den onu tokulganlar. Ana ben yerda körü olan. Körü olan. Körü olan. Körü olan. Körü olan. Ha, mana katta 30'ga 30. Bu 30'ga 30 bo'ladi. 30'ga 30. 30'ga 30 bor. Har xil razmerlar, 20'ga 20. Ha, to'g'rimi? Shu narxlarni 20'ga 20 dan. 20'ga 20 biz mana mo'g'ollardan 20'ga 20. Ha, bo'ldi. Ha, 20'ga 20 ko'proq ketar ekan-da, hali tepaga. Degan 3 burchakligi ham bor mana. Ha, 3 burchak. 1800 so'mdan. O'z 3 burchaklar qayerga ketadi endi? U ham ashka ko'pchilikli 3 talik qo'yapti. Ha, tepaga. Ha, ko'pchilik 4 ta qo'yadi. Ha, sen endi u puliga qarab o'zlari hisoblashadi. Mana oldinglar nechta pul zaborga ketadiganlar? Yo, bu zabor. Zaborga ham ketaveradi endi misol. Ha, uni qo'ysa ham bo'ladi. Ha. Yuqa qalinligidan har xil bor. Mana oldisi 85 ming so'mdan, mana 60 ming so'mdan. Donasi. Donasi 60 ming so'm ekan bular. Bular 85 ming so'm, 2 ga 1 ekan. Ha. Endi zabor qilsam bo'lardi, endi qiladiganlar, ha. Endi betonlar ham bor. Shamol ham bizda unaqa kuchli bo'lmaydi Rossiyada. Alislar. Profi turbalar tushuntirib ketaverasizmi o'zingiz? Listlar, ko'ryapsizlar, hamma narxi bir xildan ekan. Kelib o'zlar nima qila olasizlar? Ha, aytaveraman aka. Bir chekadan. Bu yerda har xil turba profillarimiz bor. Mana 32lik, 20lik, mana 15likdan tortib. Valishlik qilgani ham bo'ladi-da bular. Bu asosan valishlik ketadigan 40lik bilan 57lik, 32lik, 1.7 qalinligi bor. Ha. Bular 32likda 1 metr 20 ming so'mdan. 40likdagi 23 ming so'mdan. 1.7 qalinligi bular. Narxi o'sib ketaveradi, bali nima? Bu endi qalinligida mana 2.1 qalinligi. 2.1 qalinligi buni 30 ming so'mdan metr. 30 ming so'mdan. Mana to'r burchaklari qanchadan bular? 50 ga 50 bular yo kattaroqmi 50 ga 50? 6 ga 6 deydi. 6 ga 6 ga. 6 ga 6. 36 ming so'mdan bular. 36 ming so'm metr, ha? 4 ga 4, 5 ga 5, har xil profillarimiz bor. 2 ga 2, 4 ga 2. Ama tepada hamma yerdan bor ekan mana turbalar kelyapti. Asosan qalin turbalar. Bu armaturalar necha pul ekan? Armaturalarda 12ligi 4700 so'm. 4700 so'm. 12lik mana, mana mana. 12. Mana qalinlar necha pul ekan? 16lik. 16lik. Bu munozim nimalar? Yo 100 ga 50 ga 10 ga 10 lar. 10 ga 10, 3.5 qalinligi mana 120 ming so'mdan 1 metr. 120 ming. Mana mashinalarning 3.5 qalinligi mana shunda. Ha. 12 metr ekan. 18 ga, bu 12 metrlik bo'ladi. 18 ga 8 bo'ladi, 10 metrlik. 2.1 qalinligi, 1.7 qalinligi, 1.5 qalinligi har xillari bor. Ha mana. Keldik, bu nimalar ko'rsatdingiz turbalarda? Arinda mana les aytaring. Komplektda 4000 so'mdan kuniga beriladi. Lesalar beriladi. Lesalar. Hamma tumanlargami endi o'sha territoriyaga yaqin joylarga, Qo'rg'on tepa territoriyaga yaqin joylarga beriladi. Ha, monolat monolik nima uyga svet tortganlar, suv tortadiganlar. Trav. Travlardan tayyorlab o'zi tayyor qilib. Nech pul o'zi? Mana shu bir donasi aka trav. Donasi 90 ming. 90 ming so'm aka mana ko'rasan. Onlar bor mana azbuklarimiz ham bor. 150, 200, 250, 300 ga to'g'ir azbuklarimiz bor mana. Mana. Bularda hozir mo donasi 180 ming, metri 45 ming so'mdan to'g'ri keladi. 45 ming so'mdan azib turbalar. Gofra, endi mo gofralar ham bor. Gofralar ham qattiq bo'ladi ekan-da. Qattiq bo'ladi bular ham. Razmeri necha? 100 likdan 300 ga to'g'ri. Ha, 100 likdan 300 ga to'g'ri ketaverar ekan mana. Necha puli 100 ligi? 100 ligi 15 ming so'mdan. Metri. Kattasi endi kichkinalari qarab ketadi. Kattasi 300 ligi kattasi endi nimasi 300 bo'ladi. Bularda metr 100 ming so'mdan. Metr 100 ming so'mdan aka. Bu setkalar ki mana setka bor ekan. Setkalar aslida 170 ming so'm. Rulonida. Rulonida ketadi 170 ming so'm. Ha, bu mana setkalarda ham ko'rib. Hozir kam ekan, xudo xolasa keyingi safar ko'payib kelib qo'yishar ekan. Shunda yana bir obzor qilib chiqaramiz. Xolasa, bu hozir tugab qolgan endi mo yangi yildan yana ham. Ha, mana ko'rib olasizlar, magazinga kela olasizlar. Nomerni aytib qo'ying aka. 99li 930-2211 ismingizlar nima? Muzaffar aka, aloqaga chiqasizlar aziz obunachilar, mana Qo'rg'on Tepa qurilish bozori kela olasizlar, mashakalar oldida telefonlarni yozib olib telefon qilasizlar mana. Rahmat aka, tushib.